Bu neticeler o'tkinchi bo'lishi mumkin. Tahlilni kamida bir hafta devam ettirish kerak. Bir haftalik tahlillar ham turibdi. Ko'rib turganingizdek, ular faqat tiklanish jarayonini ko'rsatyapti. Menga qarang. Bu dorilar ta'siri bo'lsa-chi? Bo'lishi mumkin. Lekin otaxonga boshqa dori-darmon buyura olmaymiz. Xo'sh. Shu olganlarni o'zi yetib ortadi. Bir oydan so'ng qayta tekshiruvdan o'tkazamiz. Nima? Bir oydan keyin yana olib kelish kerakmi uni? Yo'q. Olib kelish shart emas. Menga qon va boshqa tahlillarni yuborishsa, shunga qarab tashxis qo'yamiz. Yaxshi, nima ham derdik. Sizni tabriklaymiz. Bir g'alvadan klinikamizni qutqardingiz. O'g'li kelib bezor qilib yuborganda. Xo'sh, endi bu bemorga qachon javob beramiz? Bugunmi? Ushlab turishga menda asos yo'q. Ha, o'rni kelganda bir narsani aytishim kerak. Xo'sh, Otaxon umri davomida biror marta bo'lsa ham na antibiotik, na boshqa ukollarni qabul qilgan. Ehtimol mana shu tartibni o'zi jigarni tez tiklanishiga sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Oy bolam. Murodjon, nima bo'ldi senga? Oy bolam. Oy onajon, o'rgilsin bolam. Oyi. Nima bo'ldi? Murodjon, senga nima bo'ldi? Oyi, nima bo'ldi? Bor qizim, qo'shni akang chaqir. Boshtasi bilan kelsin. Doktorga boramiz, bor qizim. Xo'p, oyi. Tez bor. Oy bola. Oyi. Ha, bola. Nima bo'ldi? Bunundan qon oqyapti. Oy bola. Yaxshi bo'ladi hammasi. Qo'rqma bolam, qo'rqma. Ol qo'lingni. Doktordan bir og'iz kechirim so'ramadingga. Hey, menchi, bularingizni birortasiga ishonmayman, dedi. Rosa pulimizni shilishdi. Yana qog'ozni o'ziga to'g'rilab yozganini ko'rdingizmi? Yana meni janjal chiqardimish. Hey, yuring. O'rgildi o'sha doktorlaringizdan. Qo'shdari yoqqa bor. Rahmat, bolam. Qilib o'g'li minnatdor bo'lib ketdimi? Yo'q. U hatto xonamga ham kirmadi. Bundan chiqdi, otasini jigari tiklana boshlaganiga ishonmagan. Yoki ketgan puliga achinyapti. To'xtat. Do'pqani do'ppa. Dada. Marotim. Bak. Dadayı. Cem muammaları skop dayı. Cez seni kızık nana. Ha, tovba. Nima bo'lgandayam muhimi, o'zimga ishonchim ortdi. Otaxon uchun esa juda ham xursandman. Ha, men ham xursandman. Mayli, endi shunga boray. Mayli, yaxshi. Yaxshi ishlang. Yeah.
ağzını artık kapinize koyunlar. Hop. Ha doktor. Bunu şu derece yetkince kuzların kayırdaydı. Nima? Ahval şu derece diyor mu ama? Ha bu kasarlıkın bilgileri 2-3 yıl avval bilingan. Lekin biron marta ham e'tibor bermagansizlar. 2 yildan beri o'zini xolsiz his qilib yurardi. Sho'rlik bola. Dadasi o'smirlikda bo'ladi deb kelardilar. Biz birinchi yordamni ko'rsatdik. Qonni to'xtatdik. Bolangizdagi kasallik bo'yicha shug'ullanadigan shifoxonaga tez yordam mashinasida jo'natamiz. Hozir yo'llanma yozib beraman. Qodir Mo'minovich, bemorning tanasi ukolni qabul qilmayapti. Tez yordam mashinasini chaqiring. Opa sizni tez yordamda kuzatib qo'yishadi. Sobirga ham ayting, birgalikda borishsin. Xo'p, xo'p bo'ladi. Mashina sizlarni kuzatib qo'yadi. Men hozir yo'llanma yozib beraman. Xo'p. Shunchalik ham bolaga beparvo bo'lasizmi, opa? Biz qo'limizdan kelgan narsani qildik. Yo, xudodan. Qaysi biri ekan endi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap? Kechirasiz. Bizga Mirosh Turdiyevning xonalari kerak edi. Ha. Yo'lakdan chapga burilasiz. O'ng qo'ldagi birinchi eshik. Xo'p, lekin u operatsiyada bo'lsa kerak. Yana ham kirib ko'ring. Xo'p, bo'ladi, rahmat. Xo'p, rahmat. Sog' bo'ling. Yuring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, bu sizmisiz? Ha. Bu yerda nima qilyapsiz? Men sizdan intervyu olgan ekandim. Ha, Bahodir Mahmudovich aytgandilar. Siz ekansiz-da? Ha, men. Lekin hozir vaqtim yo'q edi, operatsiyaga shoshayapman. Bor yo'q 10 daqiqa vaqtingiz olaman. Hozir 1 daqiqa ham vaqtim yo'q. Agar intervyu olmoqchi bo'lsangiz, oldindan kelishib vaqtini belgilasangiz bo'lardi. Hozir esa kechirasiz, meni kutishyapti. Voy, bu namuncha. Ehoda. Kimdir keldi. Bo'pti. Keyin bafurchi o'zim qo'ng'iroq qilaman. Umuman ko'rishib gaplashganimiz yaxshi. Mayli, qo'ng'iroqlashamiz. Xo'p. Kiring. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dugonajon, yaxshimisan? Bormisan o'rta? Borman. Rahmat. Qanaqa shamollar uchirdi seni? Yaxshi shamollar uchirdi. Yaxshi misan? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshi misan, Otajon? Rahmat. Rahmat. Uyimsan? Uydagilaring yaxshimi? Qalaysiz? Yig'lamasan ona qizim. Voy asal qizim o'zim. Qalaysiz? Buti buti buti. Jonim qizim-da. Oysa, ishonsang buni ishxonada ham quloqimni ostidan ketmaydi-da buni yig'lashlari. O'zichi? Shunaqami ona qizim? Otalari qizlarini juda ham yaxshi ko'rishadi. Hali bu katta bo'lsin. Men o'zim buni bog'lariga olib boraman. Hayvonot bog'iga olib boraman. Kiyimchalar olib beraman bunga.
Meni ham oborasizlarmi? Yo'q, obormaymiz. Oyisini obormaymiz, ha, qizim? Nega? Qizim bilan o'zimizni gaplashadigan gaplarimiz bor. Qani-qani bitta ko'chinchi. Voy kuchiqcham. Da-da desin. Shunaqami? Shunaqa. Mayli. Sizlarga xilof qilmayman. Oyis xafa bo'ldi. Voy chi-chi-chi. Mayli, xafa bo'lma. Qaytishda senga muzqaymoq olib kelamiz. Rostam? Muzqaymoq olamiz moyisiga? Voy nene. Ha? Voy to'polonchi. Bo'ldi. Onasi. Labbay. Senga katta rahmat. Nimaga? Menga baxt berganing uchun. Agar sen o'shanda shifokorlarning gapidan keyin aybsiz de ekan va onangizdan gap eshitib o'tiramanmi deb ketaman deganingda men hech narsa qila olmasdim. Hammasiga chidaganing uchun rahmat senga. Bilaman, onam seni ozmuncha qiynadilarmi? Hammasidan xabarim bor. Mana, mana, mana. Dadasi. Qo'yaver. Hammasi o'tib ketdi. Voy, mana, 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 mana. Hozir, hozir, hozir. Hey. Yaxshiyam bo'lsin. Hop. Boringa shukr. Ana. O'zimni asal qizim, shakar qizim. Lekin bu fidoylikni hamma ham qila olmaydi. Aytishadi-ku. Baxt ko'z ochib ko'rganing bilan. Ilohim shunday bo'lsin. Tu-tu-tu-tu. Voy qizim mana, kesin, kesin, kesin. Kesin. Dadaga borasam. Rozi bo'lmadimi? Sizga aytgandim. Texnikni og'ora qilmang deb. Chet elda o'qib kelganlarni hammasini dimog'i boshqacha bo'ladi. Menga qarang. O'zi shu nega Turdiyevga qiziqib qoldingiz? O'zim. Mana bu jurnalda chiqqani uchun. Men inglizchani tushunmayman. Nima deb yozilgan ekan? Xo'sh. Ichki a'zolarning yallig'lanishi va ularning ilk belgilari, ya'ni klinikasi. Kasallikni yangicha usulda davolash haqida yozgan. Bu usulni Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Turdiyev usuli deb atayapti. Turdiyev usuli? Ha. Shunaqa deng. Qaysi kasallik bo'yicha ekan? Shu, ichki a'zolar bo'yicha. U gastroenterolog va jarroh ekan. Yaxshi. Unda intervyu olishga urining. Yaxshi mavzu ekan. Ha, bilaman. Omad. Rahmat. Har bitta bemorga o'sha ro'yxatdagi dorilaringdan hech bo'lmasa bittasini tavsiya qilyapman. Qaysi dorixonadan olishni, qana qilib borishgacha tayyorlayapman. Rahmat, dugonajon.
O'zingdan qolar gap yo'q, o'rtoq. Ishlarimiz yaxshi bo'lyapti. Xudoga shukr. Yana bir ikkitasini olib kelganman. Uni ham ro'yxatinga qo'shib qo'ysang yaxshi bo'lardi. Ha, endi shundan shu yoqqa ovora bo'lmasdan Telegramdan tashib qo'ya qolmabsan-da? Voy, o'rtoq. Men bitta o'q bilan ikkita uchta quyonni uraman. Sen haqingni ham olib kelganman, o'rtoq. Mana buni olib qo'yasan. Barakasini bersin. Rahmat. Xo'sh, qani, ro'yxatingni ber. Xo'sh, assalomu alaykum amaki. Va alaykum. Bezovta bo'lmang, bezovta bo'lmang. Bemalol. Bemalol. Ahvolingiz qalay, yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi. Yurak qanday, yurak? Yurak ham yaxshi. Qon chopyaptimi? Hammasi joyida. Rahmat. Ha, yaxshi. Ko'z tegmasin. Baraka topsin hamshira. Juda yaxshi qarayapti. Ha, yaxshida. Ha. Bugun tekshiruvdan o'tasiz. O'zgarish bo'lyaptimi, yo'qmi? Shu temir apparatlar ham tasdiqlasin-chi. Xo'p, o'g'lim. Nima desanglar ham men roziman. Shunga qarab yana kerakli dorilarni yozamiz. Lekin yomon kuchli dori ekanda. Boshida sal gangitib qo'ydi. A shuning uchun juda sekin yuboriladi, amaki. Shu galgisini tomchi tezligini o'zingiz ham nazorat qilib tursangiz. Bo'ldi, amaki? Bo'ldi. Mana men borman. Hamshiramiz borlar. Nimadir muammo bo'lsa, bemalol aytib bering. Ahvolingiz yaxshiligidan xursandman. Kayfiyatni yaxshi qilib yotavering. Mana shu qizingiz sizdan ko'z quloq bo'lib o'tiradi. Kechki tekshiruvda yana ko'rishamiz, xo'p? Mayli, yaxshi deb. Amaki, xavotir olmang. Men o'zim shu yerda bo'laman. Sizga ko'z quloq bo'laman, xo'p? Rahmat sizga. Aytsang, mustakini qiz ekan. Ishdan ketaman deydi. Aytmasang, o'lib qolsam nima bo'ladi? Mana shunaqa qilib tez-tez kelib turgin. Ha, kelib turaman, xudo xohlasa. Opajon, tinchlaning. Sizga uyoqqa kirish mumkin emas. Sen yo'q, opajon. Iltimos, tushuning, mumkin emas. Iltimos, to'g'ri tushuning. Opajon, xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Tajribali shifokorlar hammasi shu yerda. Reanimatsiya. Qani? Nimadir qilmasa bo'ladi. Patrofen adrenalin qilinglar tez. Oyi, kelinoyim ko'rinmaydilarmi? Uyda yo'qmilar? Qizini emlatishga olib ketdi. Oxirgisi emish. Voy, biram opo-chapo bo'lib ketdi-ya. Hay, endi o'zi tug'maganidan keyin shunaqa qiladi-da. Tug'ib beli og'rimagan, ammo o'zini xuddi tuqqanday ko'rsatadi. G'irt artist. Agar akang turib olmaganda, uni bir kun ham asrab yurmasdim. Menga qara, sen nega xafasan qizim? Kelinoyimni endi tushunyapman. Siz qancha gapirsangiz ham indamasdilar. Nega indar ekan? Shundoq ham tili qisiq bo'lsa. Menga ham ancha bo'ldi, oyijon. Uyimdagilar sabr qilishyapti-ku. Qizim, Xudo xohlasa hali qo'sha-qo'sha farzandli bo'lasan. Ilohim, aytganingiz kelsin. Menga qara. Qaynonang mabodo zug'um qilmayaptimi? Yo'q. Oxirgi olgan dori-ukollarimni ham o'zlari olib berdilar.
qayindi, oyligini bir so'm olib qolmasdan hammasini olib borib berganingdan keyin olib beradi-da. Baribir, oyi, tekshirtirsam degandim. Nega? Tekshirtirasanmi? Nima, o'zingdan shubhang bormi? Bilasizmi, kelinoyimga rahmim keladi. Agar yana 1-2 yil tug'masam, qaynonam ham xuddi sizga o'xshab qoladi. O'zi kelinoyim bilan borgan doktorini gaplashgani keldim. Sen kelinoying bilan borma, o'zim boraman. Hali kelin kelganida yaxshilab manzilni bilib olgin, xo'pmi? Tag'in hamma yoqqa gap so'z qilib yurmasin. Bo'ldi, bo'ldi qizim. Voy. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha? Qalaysan? Yaxshimisiz? Menga kelsin. Nega yig'laysan? Hamma jonisiga borsin. Voy, voy, voy. Uydagilar yaxshimi? Yaxshi yurishibdimi? Qaynanam, hammalar yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, rahmat. Voy, voy, o'zim. Hamma jonisi, hamma jonisi. Voy, yig'lashini qarang buni. Menga bera qoling. Qiz keldi shekilli. Hozir peshob bilan qon tahlili ham chiqsa kerak. Hamshiraga aytdim, chiqishi bilan tez olib keling dedim. Nega odamlar bunaqa? Nega doim kechikib olib kelishadi? Keyin kim aybdor? Shifokor aybdor. Aka, hozir aybdor izlashga vaqtimiz yo'q. Tezroq harakat qilishimiz kerak. Bizning vazifamiz yordam berish. Xo'p. Ay. Bola ko'p qon yo'qotdi. Tezda jarrohlarni chaqiring. Tezleşemiz, tezleşemiz. Tomurunuz, in. Bola ko'p qon yo'qotyapti, Neroj Rashanovich. Tezroq harakat qilishimiz kerak. Tampondan ko'proq tayyorlaydi. Yurakni massaj qilib kislorod. Kislorodni ko'paytiring. Keling. Mumkin Bahodir Mahmudovich? Keling, keling. 8 yoshli bemor ochildi, Murodning ahvoli og'irlashdi. Nima qilishni bilmayapmiz. Hech qanday yordam bera olmaymiz uka. Jigar qurib tamom bo'lgan. Ota-ona shu paytgacha nima qilgan? Tushunmadim, nega odamlar bunaqa? Nega? Menga qarang. Virusologiya bo'limiga bog'lanib, kutib olishni tayinlang. O'zimizdan biror bir yigitni qo'shib yuboring. Onasining ham sog'ligini nazoratga olinglar. Onasiga tinchlantiruvchi uchun qo'l qildik. Otasini hali ham telefoni yoqilmagan. Icharkan. Ha. Icharkan deng. Ha, shunday. Shuning uchun ham bolaning sog'lig'iga e'tibor qilishmagan ekanda. Shu ba'zan mana shunaqa ota-onalardan nafratlanib ketaman. Nima? Kechirasiz. Biroz qizishib ketdim. Menga ruxsat. Mayli, boring. Xo'p. Thank you.
Sen-chi, o'zingni kelinoying bilan unaqa solishtirmagin. Kelinoying tushgandan beri ko'rsatmagan shifokorim qolmagan. Agar ayib akangda bo'lganida-chi, kelinoying allaqachon ketib qolgan bo'lardi. Oyi, oylama. Ertaga seni shifokorga o'zim olib boraman, xo'pmi? Ko'rasan, ayib eringda deb aytadi. Xo'sh, xormaylar. Salomat bo'ling, keling. Hozir kimdir issiqqina qahva damlab bersa, baxtli bo'l deb duo qilaman. Ha, menda ko'k choy bor. Xohlasangiz quyib beraman. Voy, men qahva damlab beraman. Faqat bemori tuzalib ketsin deb duo qilinglar. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Gapirsam o'pkam to'lib ketadi. Yig'lab yuboray deyapman. Og'irmi? 8 yoshli bemorim bor. Bekobodni xos qishlog'idan. Bir yildan beri onasi olib ketadi. Zo'rayib boruvchi mushaklar distrofiyasi bilan nazoratda turadi. Xo'sh. Kecha shu kasallik tufayli oilasi bilan ajrashib ketgan ayoning sobiq turmush o'rtog'i bemor bolachaning otasi keldi. Eslasam hali ham asabim buzilib ketyapti. Oy, sizga qahva damlab beraman degandim. Hozir olib kelaman. Nima dedi? Zo'ray boruvchi mushaklar distrofiyasi dedimi? Unda ahvol og'ir ekan-da. Katta rahmat. Arzimaydi. Nilufarxon, asablarni asrang. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Mendan nima xohlayapsiz? Exitus. Nima? Meni tushunmadi shekilli. Esiz joydami? Bolani egzotis qilishingizni xohlayapman. Jon singlim, to'g'ri tushuning. Men ham bolani o'ylab gapiryapman. Unga yashadi nima, yashamadi nima? To'g'risi, shoshib qoldim. Shunaqa ham ota bo'ladimi, a? Odamlar bitta farzandi uchun bor yo'g'ini berishga rozi bo'lishadi. Nima bo'lsa ham bolam tuzalsin deydi, harakat qiladi. Xudo dastur edi. U esa turishidan nochor odamga ham o'xshamaydi. Yo'qchilikdan desak. Aslida otaning qalbi nogiron ekan. Ha. Qalbi ko'r, o'zi notavon odam. Siz nima deb javob berdingiz unga? Nima deb javob berardim?
Men qarayib 10 yil odamlarni o'ldirish uchun emas, odamlarni davolash uchun o'qidim dedim. Siz menga nimani taklif qilyapsiz, ha? Nimani taklif qilyapsiz? Hatto 100 yoshli bemorni mana bu yerga olib kelib qo'ysangiz ham o'sha yoshini yashashi uchun harakat qilamiz, davolaymiz, qo'limizdan kelgancha dori darmon qilamiz. O'g'lingiz endigina 8 yoshda. Xudo xohlasa u uzoq yashaydi. Shunday dedim u. O'sha nomarning oldida yig'lab yubormaslik uchun o'zimni zo'rg'a bosib mana bu yerga keldim. Ichkariga kirib rosa yig'ladim. Biz nima uchun kurashyapmiz, ha? Nima uchun kurashyapmiz? Odamlar nimani istashyapti? Bo'ldi qizim, yig'lamang. Unaqalarning o'zini exitus qilish kerak. Ishonasizmi? Hatto kirib bolasini ko'rmabdi. Bilmasdan xotinidan so'rabman. Biz ko'rmadik. Bu yerga kirmadi dedi. Keling, o'tiring. Aslida-chi, ular qarindosh ekan. Opa uka qarindosh bo'lishgan ekan. Tavba deyman u, lekin yaxshi ham ajrashgan ekan. Agar yana farzand ko'rishganda mana shunaqa farzand tug'ilarmidi? Opa ukani bolalari bo'lishsa, buni ehtimoli juda yuqori. Ayolning aytishiga qaraganda qishloqni 50% aholisi bir-biri bilan mana shunaqa quda bo'lishgan ekan. Mana shu kasallikning illati ildizi qayerda? Chorasiz qolishgach bizni oldimizga chora izlab, yordam so'rab kelishadi. Hammasidan birato'ra qutulish uchun. Nilufar, mana bu konfetni yeb oling. Achchig'ingizni shirin qiladi. Bilasizmi, Nilufar? Ba'zida ishda, uyda asabim buzilib qolsa, men mana shu konfetdan bittasini yeb olaman. O'sha ko'rsatma bo'yicha hammasini to'pladingizmi? Yaxshi. Vaqti-vaqti bilan ahvolidan xabar olib turing. Xo'p. Maylama qo'ng'iroq qilsam? Bo'ldi. Menden xafa mısın? Aytsam, avval shifokorga aytgan bo'lardim. Sen xavotir olma, aytmayman. Rahmat sizga. Qizim, nimaga yig'layapsan? Kimdir xafa qildimi? Ha, unda nega yig'layapsan? Bo'ldi qilsang-chi, qizim. Qizim, sen cho'chima.
Hiç kimse aitmayım ben. Aitmagenem ben. Hey dede. Sizi de kanki işim kop gitti. Siz gökşap. Ab hava gidiyerek durursam eken. Beymen ağır yürürsem. Oğlum. Ha, mana taşımdan kutuldun. Özümni juda yaxshi his qilyapman. Ha, endi seni bezovta qilmayman oğlum. Ertagacha yana inqillaysiz dada. Men sizni bilmasam ekan. Niyatingni yaxshi qil. Hey, bola, sekinroq haydasang-chi. Aytyapman-ku, shoshyapman, ishlarim ko'p dada. Qayoqqa shoshasan? Mana ko'rmayapsan moshinalarning tezligini. Rizolatda moshina bo'ladi. Hey, sekin dedim, sekin. Hey, sekin hayda dedim, sekin. Hey, nega baqiraman?